assalomu alaykum hammaga. Gentram mashinasiga hozir kerakli narsalarni o'rnatdik. 906 signalizatsiya dominant bo'ladi. Pultda yaxshisi bo'ladi hozirgi kunda. Naklikalari ham dominant bo'ladi. Ishlash funksiyalarini ko'p videoda qo'yib o'tganmiz. Ochadi. Bos tursa bagaj ochadi ishdi. Keyin masofadan o'ta oldiradi. 4 ni bosib turamiz. Masofadan zavod qiladi. Stator ortiqcha qo'shmaydi. Ahamiyat qilamiz. Keyin tagiga duxov qismiga sariq o'rnatib berdik. Yonib yuradigan. Keyin amerikanga qo'yib berdik birdaniga. Sariq yonib turadigan. Hozir tekshirib ko'rsataman. 4 ni bosamiz o'chadi. Atfarnikni yoqdim. Amerikanga qo'ymayman desa ham, amerikankaga o'xshaydigan qilib beryapmiz, ikki kontaktli qilib. Yonib turadi. Uzoqdan ko'rinishi, uzoqdan ko'rinishi mana. Ikki tomonda ham. Amerikankaga o'xshab yonib turadi. Ikki kontaktli lampochka qo'yilgan patronlarigacha. Uzoqdan ko'rinishi juda chiroyli turadi. Kuyib qolmaydi osonlikka. Shu tomoni yaxshi. Narxlarini aytib o'tganman, keyin test monitor o'rnatib berdik. Test monitor ham ishlashlari yaxshi. GPS подключён. Hamma funksiyalar to'liq ishlaydi. Test monitorda hozirgi kundagi narxi 1750 qilib beryapmiz. Ustanovkasi ichida stikerlar kesilmaydi, radiolargacha ishlaydi. Tagidagi fleshka joylari ham ishlaydi. 906 ni esa 1400 ming so'm qilib beryapmiz. O'zimizdan olsalaringiz, ustanovkasi 250 ming so'm bo'ladi. Akkuratni tartibda o'rnatiladi, hech qanaqa simlar osilib qolmaydi. Faqat xalosdagi holda zavod bo'ladi, shu tomonlari yaxshi ustanovka qilingan. Ustanovkamizga 2 yil garantiya beramiz, pultimizga 1 yil garantiya beramiz. Holdagi amerikanga qilib berish 100 ming so'm atrofida qilib beryapmiz hozirgi kunda. Shunaqa xizmatlar kerak bo'layotgan bo'lsa, bemalol qilib qo'ydirib ketsalaringiz bo'ladi. Chiroyli narxlarda qo'yib beramiz. E'tibor uchun hammaga rahmat. Adresimiz Termiz shahri, 2-litsey to'g'risida ishlaymiz. Thank you.